Maktab payti sinfdagi hamma bolalar futbol o'ynardik, bitta bola qizlar bilan voleybol o'ynardi. Maktabda ham voleybol to'p tayyor turardi. 10 ta voleybol to'p bo'lardi, bir dona futbol to'p bo'lmasdi. Domlalardan yalinib so'rardik, bermasa pulimizga olib tepardik. Ana bolaga yur futbol o'ynaymiz desak, formam yo'q derdi. Bizda ham formamiz bo'lmasdi. Shimni tizzagacha ko'tarib, maykada yalang'oyoq futbol o'ynardik. Formasi bor bolani ham futbolkasi Real'dagi, shortik Barsaniki, Gidra Chelsea'niki bo'lardi. Oyog'ida 35 minglik butsa bo'lardi. Legendarning butsa bor-u, qora qizil chizig'i bor. A sinf bilan B sinf futbol o'ynashimiz kerak. Yur desangiz qizlar bilan voleybol o'ynardi-da, bitta kam bo'lib o'ynardik. Ammo lekin B sinfda bolalari bitta kam bo'lib ham Liboy komandani yutardi-da. U bola qizlarni kurugida yurardi. Mehnat darsida qizlar salat qilib u bolaga ham berardi. Biz och qoringa futbol o'ynab, ariqdagi suvda basharani yuvib, o'sha ariqdagi suvdan ichib yuraverardik. U bolani kurugidagi hamma qizlar erga tegib ketdi. Keyin bizni yonimizga qaytib keldi. Jud Belingem to'g'ri aytgan. Qizlardan foyda yo'q.